tan olish kerak agar tarmoq korxonalarining ayrim moliyaviy masalalarini vaqtida yechib berilganda edi daromadlarining bir qismini investitsiya qilib tarmoqlarni yangilashga yo'naltirganda vaziyat bunchalik og'ir bo'lmasdi bu qo'chqorovga bog'liq man bilaman san pulni iqtisod qilishni yaxshi ko'rasan mana nima bo'ldi butun qilgan ibodatimiz sizlar shuni xohlavai moliya vaziring bilan birga o'tiring bu masala ham mas'ullar e'tiborsizlik qilgan endi bunday boshqacha tizim qilamiz bugundan boshlab strategik korxonalar strategik islohotlar agentligiga o'tkazamiz o'zimiz shug'ullanamiz moliya shug'ullanmadi transformatsiya pulni olish bilan bo'lmaydi noinsoflar transformatsiya islohot bilan bo'ladi